Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Navbatdagi kaptarlar uchun temir qafasimiz tayyor bo'ldi. Obzorni sizlar bilan birgalikda bo'lishamiz. Sizlardan bitta iltimos, har doimgidek bir donadan like qilib bizni podishka qilib borsalaring, bundan ham chiroyli mehnatlarimizni ko'rsatib boramiz degan umiddamiz. Qafasimiz kaptarlar uchun chiroyli holatda tayyor bo'ldi. Obzorni ko'ramiz. Xo'p, uzunligi 1.40 cm, yon tomoni esa 1.10 cm ni o'z ichiga oladi. Oyoqlariga roliklarni o'rnatganmiz. Juda ham qulay tarzda aqa-baqa jildirib yurish, foydalanish mumkin. Qafasimiz arka ko'rinishga ega bo'lgan eshiklari hamda uyalari ham arka ko'rinishga ega bo'lgan. Yo'llari esa MDF tekstolit suv shinmaydigan materiallardan tortganmiz. Baquvvat holatda, qafasimiz baquvvat holatda tayyor bo'ldi. Qafasimiz mana bemalol harakat qilishadi. Tashqari tomonda ham, mana oldida ham vadishka qo'noqlari mavjud. Mana qo'nib bu yerdan, mana bu yerdan ichkariga kirib ketsa bo'ladi kaptarlar uchun. Albatta taglari ham mana zashniklarni ham xuddi suv shinmaydigan tekstolit qattiq materiallardan foydalanganmiz. Setkalari esa zanglamaydigan 2x2 ko'z qalin setkalardan tortganmiz. Chirpistalari ham mokri ko'rinishga ega bo'lgan. Orqalarigacha mana kraskalarda berilgan. Oyoqlari esa hamma joyi profildan tayyorlangan, 2x3 profillardan tayyorlaganmiz qafasimizni. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, ekran ostida nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib, buyurtma qilishlaring mumkin. Mahsulotlarimiz sertifikatga ega bo'lgan, cheklanmagan miqdorda tayyorlab yetkazib beramiz. Kanalimizga kuzatib boring deb qolamiz. Rahmat, hammaga salomat bo'linglar.